Savol: ot aylanib o'z qozig'ini topadi. Kelgan qozig'ni nima qiladi? Vaqt keldi. Hurmatli boshlovchi, bizda javob bor, javobni Mannopov Farhod beradi. Bizda jamoamiz bilan birlashgan holda qoziq baribir metalku, shuning uchun qoziqqa olib borib metalolomga topshirib yuboradi degan fikrga keldik. Javobni qabul qildim. To'g'ri javob beramiz. Ot qoziqni nima qiladi? Albatta, metalolomga topshiradi. Hisobni to'g'ri yozasiz. Tayyor bo'lsangiz, ikkinchi savolimiz. Uchtepa tumani Farhod dehqon bozorining chorrahasi bir yilda necha marta kamlanadi? Hurmatli boshlovchi, bizda Ulug'bekning xolasi Farhatskiy turgani uchun javobni Murod beradi. Hurmatli boshlovchi, bu savolga javobni topolmadik. Javobimiz bilmaymiz. Javobni qabul qildim va to'g'ri javobga o'tamiz. To'g'ri? Buni hech kim bilmaydi. 2-0. Demak, keyingi savol. Dunyodagi eng tez internet qaysi shaharda? Internet nimaligini Samarqandda. Yaqinda hammamiz ko'rdik-ku, to'g'ri Samarqandda. Faqatgina optik to'lov o'tkazilgan bo'lsa bo'ldi, bu fantastika narsa emas. Bizani javob 1000 megabit tezlik UzTelecomda bor. Javobni qabul qildim va to'g'ri javobga o'tamiz. Siz haqsiz. Uchun demak, keyingi savol. Qanaqa savol bo'ldi? Lekin shunchasini topamiz-ku. Chak beringlar. Ha, ketdik. Qanaqa qo'rqib ketdik.